Pechatlash jarayoni o'z nihoyasiga yetdi. Vaqtni qarang. 13 soat 51 minut. Mana model. Modelni ortiqcha joylarni olib tashlaymiz. Modelimiz tayyor. Bu qismlarni najdaklab olamiz. Tayyor. Mana modelimiz. Mana bu qismlarni najdaklab olamiz. Bu Xitoyda yaratilgan model. Buni esa shu o'lchamlarga asosan 3D printerdan chiqarib oldik. Eng asosiysi balandliklarda farqi bor. 3D printerning asosiy vazifasi sizga tan narxi arzon bo'lgan modellarni, prototiplarni tez va kam xarajat evaziga yasab berish. Mana o'zining asosiy modelini, ya'ni haqiqiy modelni qo'yib ko'ramiz, tushyapti. Endi prototipni qo'yib turamiz. Mana